Qatori hamma ukalarimni Alloh uchun yaxshi ko'raman. Alloh uchun yaxshi ko'raman men sizlarni. Bravo. Alloh uchun hammanglarni yaxshi ko'raman. Madaniyat vazirligidagi hamma qadrdonlar. Ahli san'at. Abdulla hoji. Hamma hammalari. Alloh o'zing dardlarimga shifo komil ato etsin. Parvardigorim, o'zingdan umidorim so'rayman. O'zingga hamd sano bo'lsin, shunday kunga yetib. Yaxshi inson edilar. Nomlariga bitta duo qilib qo'yinglar, iloyim. So'roq savollari oson bo'lsin. Yaqindagina o'zlari ham umra safariga kelib ketuvdilar. Quyosh bo'lib, tunlar yulduz bo'lib boqasan osmonlardan endi sen. Do'stlaring qalbida mangu o'chmas xotirlasan. Savdo. Aslo tark etmagansan.